Ukam, shu mashinani qanchada sota olasan deb akam aytdilar. Mana sizlarga rekord narxda 2025 ga 26 BYD Yuan Up tinig'ini, idealini kutayotganlar uchun mana atiga 20 ming kilometr yurgan mashina, ideal состояние, полировка largacha qilib qo'yilgan. Mashina zo'r bo'lib turibdi, тонировка ruxsatnomalari bor. Yuan Up qidirib yurganlarga срочно jo'natib qo'yinglar. Ballonlari ham hali свежий состояние da. Qora Yuan Upni ko'pchilik mandan so'rashyotgandi. Mana sizlarga tayyor variant. 22 ming kilometr yurgan ekan, полный panorama, официальный salondan olingan, eng fulli garantiyadagi mashina. Mashina hali yangidek bo'lib turibdi. Mana срочный xarid qilib qolmasanglar bo'lmaydi. Ukam, qani necha minutda sotiladi, ukam, dedilar. Faqat срочный baraka qilinglar, срочный, akalar, yo'q bunaqasi. Qorasini o'zini ko'chada 21 mingdan oshiq sotishyapti. Mana sizlarga atiga 20 500 dollarga 2025 ga 26 BYD Yuan Upni tinig'ini kutayotganlar bo'lsa, mana sizlarga Avtobrend kanalidan o'zim sizlarni kutib olaman. Aloqaga chiqinglar, baraka qilamiz. O'zi restoranda o'tiruvdik mana Malikada. Mana shu mashinani hozir sizlar uchun qo'yib yuboryapman. Faqat shoshilib qolasizlar, ulgurib qolasizlar, bosib yuborasizlar.